Tiriklikning tashvishidan tinmaganim, kayfu safo, halovatni bilmaganim. Dard kelsa kulib ko'zga ilmaganim, g'ururi tog' jonimdagi jahon otam, ko'zim ochib mehr ko'rgan makon otam. Yelka tutib g'amlar kelsa qulatmagan, birovlarning qo'llariga qaratmagan, yomonlarni yonimga ham yo'latmagan, yovdan qilich kelsa ko'ksi qalqon otam, ulug'lardan ulug' bo'lgan inson otam. Alo, assalomu alaykum. Bahodir aka, sizmisiz? Akajon, sog'misiz, salomatmisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Rahmat. Ayni daqiqalarda biz sizga Yaqinlarimga dil izhorlarim loyihasida murojaat qilib bog'lanib turibmiz va mana shu loyiha boshlovchisi Soliha bilan muloqotdasiz. 1-2 daqiqaga vaqtingizni olib turaman, maylimi? Mayli, mayli. Rahmat. Avvalambor sizni bugungi tavallud ayyomingiz bilan, shukronalik kuningiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Bilasizmi, bugun bizga sizni bir yaqin insoningiz murojaat qildilar va chiroyli bo'lgan tabriknomalarni siz uchun yo'lladilar. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu sirli inson kim bo'lishi mumkin? Ha, men qizim Maftuna. Albatta. Juda ham chiroyli taxmin qildingiz. Sizni jannat gulingiz, mehribon qizingiz Maftunaxon opa bizga murojaat qildilar. Shu bilan birgalikda onajoningiz Sardorxon hoji onamiz hamda qizlaringiz Maftunaxon, Muxlisaxon, kuyovlaringiz Tilavoldi aka, Murodjon aka, nabiralaringiz Mohinur, Muhammadamin, Mustafa, Oysha hamda Ahmadjon, Shahnoza va barcha yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz nomidan qizingiz Maftunaxon opa bizga murojaat qilganlar. Agar ijozat bersangiz, ruxsat bersangiz, qizingizni tabriknomalarini sizga yetkazib qo'ysam. Mayli, mayli. Rahmat. Marhamat, tinglang. Assalomu alaykum, mening mehribonim, tog'dek tayanchim, mehribonlar ichida eng mehribonim, g'amxo'rim, aziz dadajonim. Sizni bugungi tavallud ayyomingiz bilan, shukronalik kuningiz bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Dadajonim, ilohim hamisha har yerda aziz va mukarram bo'lib yuring. Inshaalloh bunday yoshlarni juda ham ko'pini ko'ring. Hamisha yuzingiz yorug', martabangiz esa bundan-da ulug' bo'lsin. Bizga har doim halollikni, to'g'rilikni o'rgatdingiz. Dadajonim, Allohim bergan umringiz ziyoda bo'lsin. Inshaalloh hali Allohim nasib etsa, qayta-qayta haj va umra safarlariga borib, hoji ota bo'lib yurishingiz nasib qilsin. Qalbingizdan samimiyat hech qachon arimasin. Boringizga shukr, mehribonim dadajonim. Nurlari yog'ilib turar yuzidan, maysalar unadi bosgan izidan. Qorini ayamas o'g'il qizidan, otamga o'xshamas hech bitta inson. Yuzida ko'rinmas ichdagi dardi, yuragi osmondir, yo'q unda gardi. Odamlar ichida tengi yo'q mardi, otamga o'xshamas hech bitta inson. Ko'zlari lim to'lib tursa-da yoshga, ko'ksini biz uchun tutarlar toshga. Otam deb bizlarni ko'targan boshga, otamga o'xshamas hech bitta inson deya sizni mana shu mehribon qizingiz, jannat gulingiz chin yurakdan tabriklab qolganlar. Mana shunday fursatdan foydalanib, sizning ham ular uchun samimiy tilaklaringiz bo'lsa, marhamat, bemalol yo'llashingiz mumkin. Baxtimizga sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, bemalol qo'sha qarib uzoq umr baxtli hayot kechirishiga tilakdoshman. Nevaralarim baxtiga sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, baxtimizga doimo xursand yursin. Tilaklarim shu, baxtimizga sog' bo'lsin. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin, aytganingiz kelsin. Mana shunday mehribon farzandlar baxtiga hamisha o'zingizni ehtiyot qiling. Tavallud ayyomlar, shukronalik kunlar yana bir bor muborak bo'lsin. Rahmat sizga kattakon. Salomat bo'ling. Bo'pti. Har kun aytaman dada, borligingiz o'zi baxtligim. Sezdim qayta qaytadan dada, og'rib qolsam devorni mushlab, ko'zingizda yoshingiz ushlab, yugurdingiz davolar istab, duo so'rab hammadan dada, shifo so'rab Allohdan dada. Ey dadajonim, bir baland tog'im dada, qadri osmonim, mevali bog'im dadam. Ey dadajonim, dard ko'rmang, ko'rmang alam, dardga darmonim dadajonim. Mardu nomard og'ritsa dilim, ket dadamga aytaman dedim. Sizsiz mening quvvatim, kuchim, siz bor nega qo'rqaman dada. Bolalikda o'tgan chog' uchun, holva uchun, o'yinchoq uchun, issiq uyda shirin choy uchun, sizga rahmat aytaman dada. Ey dadajonim, bir baland tog'im dadam, qadri osmonim, mevali bog'im dadam. Ey dadajonim, dard ko'rmang, ko'rmang alam, dardga darmonim dadajonim.